Eng yaqin insonidan zarba yegan paytda yoki tushkunlikka tushgan paytda bir dardini aytayotganda eshitingda, bir jumla ishlatadi: "Ichim og'ridi", deydi yoki "Qalbim og'ridi", deydi. Shunga ko'p qiziqaman. O'sha "ichim og'ridi" deyayotgan insonga o'sha joy qayer? Buni javobini manimcha hech kim bilmasa kerak. "Ichim og'riydi", deydiyu, qayer og'riyapti desa, ko'rsatib bera olmaydi. Aytishingiz mumkin, ha, yurakda endi. Yo, yurak bo'lganda inson yashamasdi shunday og'rigan yoki uni og'rig'i boshqa. Ko'krak qafasimdir, uni ham og'rig'i boshqa, sanchib og'riydi. Lekin "ichim og'ridi" deb tushkunlikka tushganda, bir eng yaqin insondan zarba yegan paytda aytadida inson, har doim ham ishlatmaydi. Ho'p, qayer bo'lmasam shu "ichim og'riyapti" deyapti, qayer desangiz, ko'rsatib berolmayapti. Keltirgan misollari qolipga tushmayapti. Nimaga unday deydi desa, chunki bu joyda faqatgina Alloh Taolo o'zi biladi. Shuning uchun inson ko'rsatib bera olmaydi. Nima demoqchi biz? Yaqin insonlaringizga bir so'z ishlatayotganingizda, bir jumla ishlatayotganingizda, unga zarba bermoqchi bo'lgan paytingizda uni ichida Alloh Taolo borligini o'ylab turing.